Assalomu alaykum, mehr qullar, kanalning aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Doimo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, xonadonlaringda faqat yaxshilik kunlari bo'lsin. Bugun sizlar bilan birgalikda bir chiroyli motivni to'qilishini ko'rib chiqamiz. Mana men to'qib olganman. Bu motivdan men yastiq jildi to'qimoqchi bo'lyapman. Agar yoqqan bo'lsa sizlar ham to'qib boringlar. Bir chiroyli yastiq jild chiqadi. Uning uchun menga anamdek ularim bor ekan. Hammasi Turkiyaniki, ammo faqat hammasini nomi har xil. Ammo yo'g'onligi hammasi bir xil ekan. Shulardan foydalanmoqchiman. Qaychi kerak bo'ladi. O'sha o'zimda yaxshi ko'rgan kuruchugim. 75 nomerli kuruchuk kerak bo'ladi. Qo'limizga ipimizni aylantirib olamiz. Har doimgidek halqa to'qib olamiz. Havodan endi 3 ta zanjir olamiz. 1 2 3. Nakit qilib mana shu halqani ichiga 16 ta nakitlik ustunga to'qib olamiz. Mana havodan olgan zanjirimiz bilan birgalikda. 2 ta bo'ldi. 3 ta 4 ta 5 ta 6 ta shu holatda yana shu halqani ichiga 10 ta to'qib olinglar. Mana 16 ta to'qib oldim. Ipimizni tortib o'rtasini kichraytirib oldik. Endi 1 2 mana bu 3-chi nakit 3-chi havodan olgan zanjirimizga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Endi ipimizni uzib olamiz, oq ipimizni. Endi mana bu joyda mana bu pushti ipimiz kerak bo'ladi. Buni olib mana shu uzib olgan ipimni yonidan ipimni tortib olaman. Bitta zanjir olaman. Ipni ichiga tortib olib mana shu joyiga 3 ta uzun uzun nakit tortib olamiz. Mana 2 ta bo'ldi. Mana bular 3 ta bo'ldi. Havodan olgan hali tortganimiz bilan mana 3 ta bo'ldi. Mustahkamlab olamiz. Nakit qilib endi yonidagi zanjirga ham ipimizni uchini orqadan berkitib ketamiz. Bitta nakit qilaman. 2 ta nakit qilaman. 3 ta. To'qib olamiz. Endi mustahkamlab olamiz. Yana nakit qilib mana bu yonidagi zanjirga ham uzun uzun nakit ustuncha tortib olamiz. Nakit tortib olamiz. Mana 2 ta nakit. Mana 3-chi nakit. Tortib oldim. Mustahkamlab bitta zanjir to'qib oldim. Endi yonidagiga ham bitta uzun nakit, nakit qilib oldim. 2 ta uzun nakit. Mana bu 3 ta uzun nakit. Shunday qilib hurpaygan ustunchalarni to'qib olamiz ana bunday holatda. Nakit qilib yana yonidagiga ham bitta nakit, 2 ta nakit qilib olamiz. 3 ta tortib olamiz. Nakit qilib yana yonidagi zanjirga bitta ikkita uchta mana shu holatda 16 ta mana shunday hurpaygan ustunchalarni to'qib olamiz aylantirib. Mana oxirigacha to'qib kelaldik. Endi buni tepasiga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib qo'yib, birlashtirib yana bitta mustahkam to'qib ipimizni uchini ham qirqib olamiz. Endi
bizga ana bu ranglik ipimiz kerak. Mana shu uzganimizni yonidagi bu arkani ikkita o'rpegan ustunchamizning orasiga 3ta havodan zanjir olamiz. 1ta, 2ta, 3ta. Nakit qilib mana shu joyiga 5ta nakitli ustuncha to'qamiz. Mana havodan olganimiz bilan 2ta bo'ldi. 3ta bo'ldi. To'rtta bo'ldi. Mana 5ta bo'ldi. Mana bu birinchisini ustidagi 3-chi zanjirdan o'tkazib, bunday qilib bodraqcha to'qib olamiz. Havodan 2ta zanjir olib, nakit qilib mana bu o'rpegan ustunchamizning orasiga ham yana 5ta nakitli ustunchani to'qiymiz. 1ta, 2ta, 3ta, 4ta nakit, mana 5-chi nakitli ustuncha. Buni 3-ini chiqarib yuborib, mana bu yerdan 1-chi nakitli ustunchamiz ustiga kurchugimiz o'tkazib, ipimizni bu tomonidan tortib olamiz. Yana havodan 2ta zanjir to'qib olamiz. Endi mana bu keyingisiga. Keyingisiga ham 5ta nakitli ustunchani to'qib olamiz. 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta. Bu tomonidan o'tkazib, bu tomondan zanjirimizni bu tomondan tortib olamiz. Ikkita havodan zanjirib olamiz. Mana shu holatda har bitta mana bu badraqcha deymizmi? Mana shu dumaloq o'rpegan ustunchalarimizni orasiga dadam mana shu badraqchamizni to'qib olamiz. Ya'ni 5ta nakitli ustuncha to'qib, orqasidan birlashtirib olamiz. 3ta, 4ta, mana 5ta. Buni qo'yib yuborib, mana bu 1-chi nakitli ustunchamizga o'tkazib, buni olib bu tomonga o'tkazib olamiz. Ana bunday badraqchalar hosil bo'ladi. Sizlar ham mana shu holatda har bitta mana bu o'rpegan ustunchalar orasiga bittadan badraqcha to'qib olinglar, ya'ni badraqchani to'qishlik uchun 5ta nakitli ustunchani bir joyga to'qib olasizlar. 4ta, 5ta. Havodan yana 2ta zanjir. Mana shu holatda bo'ladi. Aylantirib kelib olinglar mana orqa tomoni. Har bitta mana bu o'rpegan ustunchalarni orasiga to'qib olasizlar. Men oxiriga kelib oldim. Yana bitta to'qib olamiz. Bitta, 2ta, 3ta, 4ta nakitli ustuncha mana bu 5-chi nakitli ustuncha. Bitta, 2ta havodan zanjir olib, mana bu 1-chi to'qigan
Badrachchamizga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib qo'yamiz. Endi bu ipimizni ham qirqib olamiz. Endi ana bu zangor ipimizni to'qib olamiz. Mana shu badrachchamizni orasiga to'qiymiz buni ham. Da. 2-da, 3-da. Mana shu joyiga 3-da nakitlik ustuncha. 2-da bo'ldi. Mana 3-da bo'ldi. Endi keyingisiga. 1-da nakitlik ustuncha, yana shu joyiga 2-chi nakitlik ustuncha nakit qilib, mana shu joyiga 3-chi nakitlik ustuncha nakit qilib, keyingisiga ham 1-da yana shu joyiga 2-da nakit, yana shu joyiga 3-da nakitlik ustuncha. Endi 3-da mana bu jup 3-tadan nakitlik ustunchamizdan keyin 2-da nakit qilib, mana bu 4-tinchisiga 2 nakitlik ustuncha to'qib olamiz. 1-da 2-da, mana 3-da deb ekitdim. 1, 2. Yana shu joyiga burchagini chiqarishlik uchun 2-da nakitini to'qidim. 3-uncisi 1-da, 2-da. Bir jup nakit to'qildi. 2-chi jup mana tepadagi 3-da to'qidik. Havodan 2-ta zanjir olamiz. Yana 2 nakit qilib, yana shu joyiga yana 3-da 2 nakitlik ustunchani to'qib olamiz. 1-da 2-da 3-da. Endi to'g'ri nakit qilib, yonidagiga 3-ta nakitlik ustuncha to'qib olamiz bir joyga. 2 qilib yonidagiga ham 3-ta to'qib olamiz. 1-da 2-da 3-da nakit qilib, mana keyingisiga ham 3-ta nakitlik ustuncha. 2 nakit qilib, mana 4-tinchisiga yana 2-chi burchagini chiqarib olamiz. 1-da 2-da 3-da havodan 2-ta zanjir, 2-ta nakit, yana shu joyiga 1-da 2-da 3-da. Mana shu holatda mana burchaklari chiqdi. Endi yana 3-da to'g'ri nakitlik ustuncha, yana 1-da 4-tinchisiga mana bunda 2 nakitlik ustuncha to'qib, turli tomonini ham to'qib olamiz. Mana 4-tinchi burchagini ham to'qib oldik. Buni birlashtiruvchi zanjir bilan endi birlashtirib olamiz. Bu zangor ipimizni ham qirqib olamiz. Endi yana mana bu birinchi to'qigan rangimizni kurchagimizga birlashtirib olib, ovadan 3-ta zanjir olib, nakit qilib, mana shu joyiga 2-ta nakitlik ustuncha to'qib olaman. Nakit qilib, mana bu keyingi 3-talik nakitlik ustunchalar orasiga ham 2-ta nakitlik ustuncha to'qib olaman. Nakit qilib, mana bu keyingisiga ham
Dana kitli üstünce. Nakit qilib mana bu keyingisiga ham ikkita nakitlik ustuncha. Nakit qilib mana bu eng uchiga burchagimizga 3 ta nakitlik ustuncha to'qib olaman. Bitta, ikkita nakit, mana 3 ta. Havadan 2 ta zanjir. 1 2 nakit qilib yana shu joyiga yana 3 ta nakitlik ustuncha. 2 ta 3 ta nakit qilib mana bu 3 tani orasiga ham 3 ta nakitlik ustuncha bir joyiga. Nakit qilib mana bu keyingi mana bu 3 tani orasiga mana bu joyiga ham yana 3 ta nakitlik ustuncha 2 ta uzr 2 ta danadan 2 ta to'qib oldik. Nakit qilib faqat burchaklarida 3 tadan, bo'lgan joylarida 2 tadan, 3 tadan qissalaring ham bo'laveradi. Mana bu oq ipim ozgina yo'g'onligi uchun ikkitadan qilyapman. Uchta qilsam qo'pol bo'lib ketyapti. Iplaringa bog'liq. Endi burchagiga uchta to'qiymiz mana. Bitta nakitlik ustuncha, ikkita nakitlik ustuncha, uchta. Havadan ikkita zanjir nakit qilib yana shu joyiga yana 3 ta nakitlik ustuncha. Bu qatorlarimizni shu holatda aylantirib kelamiz. Sizlar ham aylantirib olinglar. Mana to'qib kelib birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz va yana bir qator shu holatda to'qib olamiz. Har bitta mana bu ikkitalik nakitlik ustunchalarimizni orasiga ikkitadan nakitlik ustuncha. Endi mana keyingisiga bitta nakit qilib shu joyga nakit qilib mana bu keyingisiga ikkitadan nakit mana bu keyingisiga mana burchagiga keldik. Burchagiga ham pastda qanday to'qigan bo'lsak shu holatda to'qiymiz. 3 ta nakitlik ustuncha mana 2 ta 3 ta havodan 2 ta zanjir nakit qilib yana shu joyga yana 3 ta. Nakit mana shu holatda ikkinchi qatorda ham to'qib olamiz. Mana oxirgi burchagini ham to'qib oldim. Buni birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Ipimizni qirqib olamiz. Shu bilan bu motivimiz to'qildi. Mana shu holatda chiqdi. Bundan yastiqchalarga jild ya bala o'raydigan o'rag'ich yoki krovatlarga pakribal to'qisa bo'ladi. Juda ham chiroyli chiqadi. Men bundan yastiqcha to'qimoqchiman. Kelgusi darsimizda bu motivlarni qanday bir-biriga birlashtirishni ko'rib chiqamiz. Agar yoqqan bo'lsa, sizlar ham to'qinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi darsgacha xayr.